Assalomu alaykum. Bizdan kuzatib turgan barchaga xudo xolasa bugun 2026-yil 21-avgust sanasida bog'imizdagi yana bir yangi bir uzum navi pishib yetildi. Xudo xolasa bu uzum navimizning nomi Buba. Buni pishish muddati 120-125 kun deb o'qidim. Xudo xolasa mana Buxoro shahrida hozirgi kunda pishib yetildi. Mana bu soyadagi qismlari salola yashilcha, mana bu quyoshdagi qismlari sarg'ish bo'lib pishib yetilgan. Xudo xolasa donlari o'ta yirik. Bizning bog'imizdagi urug'lik navlarning ichidan eng yirigi shu. Mana shu holatda ta'mi hozir yeb ko'rib sizlarga javobini aytamiz qandayligini. Bu nav soyani juda yaxshi ko'radi. Biz hozircha bilganimiz shu. Soyani juda yaxshi ko'radi. Qancha suv bo'lsa ko'taryapti hozircha. Mana hozir ham oyoq osti loy, chunki ariqdan suv berilgan. Bu qatorda payvandlar bor. Payvandlar yaxshi o'sishi uchun kun-kunora biz suv beramiz. Mana shu suvda hozir mana shu holatda turibdi. Donlari o'ta yirik. Mana shu holatda bo'lgan. Hozir men sizlarga yeb ta'mini ham aytib beraman. Juda zich go'shtlik. Ichida 3 dona urug'i bor. Ta'mi o'zimizni toyfi uzumga o'xshab ketadi. Hozircha ta'mi shunday. Bunaqa kislilik yo achchiq ta'm yo'q. Hozircha shunday. Hozir men sizlarga so'ri tokda bo'lganini ham ko'rsataman. Mana bu so'ri tokda bo'lgani yuqorida mana shu holatda bo'lgan so'ri tokda, lekin 100% hammasi sarg'ayib pishgan. Mana donlari 100% sarg'ayib pishgan. Mana. Xo'p, barglari mana shunday holatda, o'sishlari uncha tez emas, o'rtacha, sekin emas, o'rtacha tezlikda o'sadi. Bu navimiz bizga payvand bo'lganiga bu yil xudo xolasa 4-yil mana shu holatda kaltak surib keladi. Mana umumiy holati mana shunday. Mana 4 yillik daraxt. Mana bu daraxtning holati. Men demoqchi bo'lganimki, bu daraxt unchalik tez o'suvchan emas, o'rtacha o'suvchan hisoblanadi. Bu nav haqida nima deyish mumkin? Bu navimiz shunchaki juda yirik. Buni ustunlik tarafi yirikligi. Shirasi o'rtacha. Hozir men buni donlarini, og'irligini ham ko'rsatib beraman. Xudo xolasa. Bu 3 yildan beri faqat bizada bor. Ko'rib, sinab, endi shu yil video qilishga qaror qildik. Mana shu holatda Buxoro sharoitida mana shu holatda bo'ldi. Mana soyadagi qismlar lekin hali yashil. Donlari Husaynidan 3-4 barobar yirik mana. Hozir donlarini sizlar bilan birgalikda tarozida o'lchaymiz. Mana. Nariroq qilib qo'yaylik. Mana 0 bo'ldi. 39 gram. Yo 37 gram ekan. 37 gram. Mana. $44 gram. $37 gram. Hozir 4 ta donini qo'yib o'lchab ko'ramiz. Mana bu 3 tasi 119 gram. 4-chisini ham olib sizlar uchun o'lchab ko'rsataman, xudo xolasa. Xo'p, mana 4-don. Qani 4 ta dona necha gram bo'lar ekan? 4 ta dona mana shu holatda o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Xudo xolasa donlari mana shunday kattalikda. Avval aytganimizdek, bu navning yutug'i kattaligi, donlari yirikligi. Mana bu shpaleriya usulida qilingan. Mana bu bitta, bu ikkinchisi. Mana shu ikkita novdada mana shuncha hosil qo'yilgan.
mana shuncha hosilni yetishtirib beryapti. Hozircha holatlari shunaqangi. Xudo xolasa keyingi yillarda albatta buni kuzatamiz, ko'ramiz. Yana biror bir yangilik bo'lib qolsa, iqlimga qarab o'zgarsa, inshaalloh uni ham aytib o'tamiz. Xudo xolasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizani kuzatishni davom etinglar.